Ukam o'yinni haligi o'ynab ko'ramiz. Qaysiga qo'yasan? Bunga qo'y. Bunga qo'y. Bo'lmasa bunaqa qo'yamiz. Mana shunaqa qiladimi? Meni oydan sutni beraman sendan. Ha. Ana. Endi boshqa o'ynaymiz. Buni o'ynaylik. Men anaqa ekan bu. Zarlarni o'chirsang rasm chiqarkan. Mashina ana rasmi. Ha, bildim men mashina rasmi. Ana uni. Kerak emas, g'alati o'yin ekan. Menga qo'y. Zo'r narsa ekan, a? Sizlarga ham topishga maslahat qilaman. Chunki bu o'yin rosa zo'r o'yin ekan. O'zim o'ynayman. Bo'ldi Ali. Kecha g'alati o'yin ekan. Bunisi. Menga Aliga yoqdimi? Qani, qichi, o'ynachi. Boshqa yoqqa yurmaydi. Yo'q. Urma. Bu senga tez mashina emas. Yo'q. Tez otoni mana. Mana shunday qil. Uyalma. Tadam. Bo'ldi, yetar, g'alati ekan. Yetar emas. Anangga qo'y. Qachondan beri o'ynayman deyman. Iya, reklama chiqib bo'ldi-yu, ko'ledi bos. Ha, buni bilaman. Buni bilaman men. Oson-u. Mishig'larda bor. 2 3. Uymaysanmi? Yo'q, mishiqda ham o'ynaganman. Buni ancha qiyin edi. 5 6 shu 450 gacha bo'laman nima? Bemalol. Oson o'yin ekan. Daromad turmayapman. Yosh bolalar ekan bu. Lekin qiziq ekan. Bo'ladi masa, bo'ladi. Yetvoy uray dedim. Ay. Ana, tugab qoldi, yo'ntirdi. Endi bir o'ynaymiz. Yo, chiqib ket bu o'yinni. O'ynab ko'rdik. Qaysi o'yinni o'ynaysan? To'rtta mashinani o'ynar. Mana uni o'ynaylik. Kecha men emasman. O'zini eshitmadimmi? Yo'q, mana ana. Mana işte. Pollo ekan. Pollon. Ishiyman. Bor, qol. Hamma.